ikki ming on to'qizinchi yil yigirma to'qqizinchi yulda o'zbekiston respublikasi prezidentining qishloq xo'jaligi mahsulotlarini chuqur qayta ishlash va oziq ovqat sanoatini yanada rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi yana bir muhim qarori qabul qilindi qaror mohiyatini keng jamoatchilikka to'laqonli yetkazish maqsadida mavjud imkoniyatlar va kutilayotgan natijalarni muhokama qilish maqsadida joriy yilning yettinchi avgust kuni iqtisodiyot va sanoat vazirligida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini chuqur qayta ishlash va oziq ovqat sanoatini yanada rivojlantirishning ustuvor vazifalariga bag'ishlangan amaliy seminar o'tkazildi shu o'rinda ta'kidlash kerakki qarorning asosiy maqsadi mamlakatning agro sanoat tizimini mavjud salohiyatdan samarali foydalanish ichki imkoniyatlar asosida intensiv sanoat tizimini zemene... pekin qilish hamda oziq ovqat sanoatini yanada rivojlantirishdan iborat unga ko'ra keyingi ikki yil ichida respublikaning sakkizta ya'ni andijon buxoro jizzax samarqand surxondaryo toshkent farg'ona va xorazm viloyatlarida xalqaro moliya institutlari va mablag'lari hisobiga uch million tonna sig'imga ega bo'lgan yirik agrologistika komplekslari qoraqalpog'iston respublikasi viloyatlar va toshkent shahrida sig'imi uch yuz oltmish ming tonna bo'lgan jami o'ttiz yettita zamonaviy agrologistika markazlari tashkil etiladi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash bo'yicha jami bir yuz yetmish to'rtta oziq ovqat sohasida import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha jami yigirma to'rtta yirik investitsiya loyihalari amalga oshiriladi meva sabzavotchilikka ixtisoslashgan o'ttiz olti ming gektar intensiv bog'lar tashkil etiladi bundan tashqari o'z standart agentligining respublika hamda namangan va samarqand hududiy sinov va sertifikatlashtirish markazlari huzuridagi sinov laboratoriyalarini to'liq modernizatsiya qilish va yangi uskunalar bilan ta'minlash va oziq ovqat sohasida yetti yuz yigirma oltita xalqaro standartlarni joriy qilish kabi chora tadbirlar belgilanmoqda shu bilan birga qaror mavjud muammolarni hal etish qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda samarali intensiv texnologiyalarni joriy qilish va sohani rivojlantirishga qaratilgan ta'sirchan chora tadbirlarni o'z ichiga olgan bo'lib ijobiy natijalarga erishishga xizmat qiladi seminar kun tartibiga ko'ra sohada kutilayotgan islohotlar to'g'risida qishloq xo'jaligi vaziri investitsiya mablag'larini jalb qilish bo'yicha investitsiya va tashqi savdo vaziri hamda agro sanoat majmui va oziq ovqat ta'minoti sohasidagi loyihalarni amalga oshirish agentligi bosh direktori xalqaro moliya institutlarining o'zbekistondagi vakillari ma'ruza qilishdi shuningdek amaldagi ilg'or tajribalar bilan o'rtoqlashish maqsadida logistika markazlari vakillari va və shu sohada muvaffaqiyatli faoliyat yuritayotgan korxona vakillari so'zga chiqishdi va o'z tajribalari bilan o'rtoqlashishdi